Hindistan'da yaşayan Hazreti Ashraf Ali Tahanavi degan zot kısa umur ko'rganlar. Lekin o'sha kısa umur içinde 1,5 ming kitap yazgan ekanlar. 1500 ta kitap. Yana ko'plab shogirdlar chiqarganlar. Ular umrni ana shunaqangi bir foydali ishlar uchun sarf qilishgan. Yana ba'zi bir ulamolar esa juda ko'p umrlarni kitob yozish bilan o'tkazishar ekanda ovqatlanishlik uchun vaqtni qizg'anib nonni uyutib qo'yib yeyishar ekan. Nonni uyutib qo'yib, nimaga uyutib yeysiz deb so'raganda, shunaqa qilsam ovqat yeyish uchun kamroq vaqtim ketadi derkanlar. Hattoki ba'zi bir ulamolarni yonlarida bir xizmatkorlari bo'lgan ekanda, o'sha xizmatkorlari kitob yozish bilan mashg'ul bo'lib turgan paytlarda kechki ovqatni yeyishlikka bir vaqt ajratmaganlardan keyin ovqatni yedirtirib qo'ygan ekan. Qo'yarkanda u bomdodga azo etilgandan keyin yo o'shanga yaqin vaqt qolgandan keyin sekin yozish to'xtatib endi ovqatlansuv bo'ladi derkanlar. Hattoki shu ishga mashg'ul bo'lib ketganlardan ovqat yedirib qo'yganlarni, ovqat yeganlarni ham bilmay qolar ekanlar. He, bizani umrimizni yarmi ovqat yeyishga o'tib ketyapti. Ovqat tayinlashlik uchun uyda ahli ayollar yarim kunini shunga sarf qiladi. Yeyish uchun, hazmi uchun yana biza qancha umrimizni sarf qilamiz. Alloh subhanahu va taolo bizlarni hidoyatda bardavom qilsin. O'zi o'lchab bergan umrni o'zi rozi bo'ladigan amallarda o'tkazishni Alloh barchamizga nasib aylasin.